Assalomu alaykum aziz obunachilar. Biz hozir mana Farg'ona viloyati Rishton tumanida akamiz Quvadan kelishgan. Quvadan kelib o'zlarining xizmatlarini ko'rsatib ketishyapti. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, telefon bog'lanishlaringiz mumkin. Eshik, deraza disini ochib berib ketishyapti. Bizniki qanday bo'lgan? Darvozaxonamiz bizda ichida bo'lgan mehmonxonaning eshigi o'shaning darvozaxona kichkina bo'lib qolayotgani sababiga bu eshikni bekitib tashlab, bu tarafdan mana eshikni ochyapmiz. Akamizga murojaat qilaverasizlar. Akamiz Quvadan kelib, mana teshib berib ketishyapti. Hormang aka. Aka, yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Aka, biz sizni ishlab turganingizni videoga oldim. Bilasiz, o'zim men ham blogerman. Quvadan kelib mana teshib beryapsiz aka Rishtonda. Qayerlargacha teshib berasiz borib? Telefon qilasiz. Vodiy bo'yicha yuraveramiz. Vodiy bo'yicha bemalol borib teshib berib, mana shunaqa burchaklarni kesib tashlab, nima ali perforatordaga nima emas, chiroyli qilib kesib berishar ekan. Bu videoni yana chiroyli qilib yana montaj qilamiz hali kesib bo'lganini. Akamiz chiroyli qilib ish nimalarni ko'rsatishyapti. Vodiy bo'yicha xizmat ko'rsataman deyapti akalarimizga, telefon qilaverasizlar. Mana